bir odamni bir joyda so'zini eshitib hayratlanib qoldim. Yoshlari 70 dan oshgan maqtaniyapti-da, peshonam sajda ko'rmagan. Bilasanlarmi deb kulib maqtanib gapiribdi. Bir odam yaqinroq do'sti ekan rosa yig'ladi. Va yana bir odam aytdiki, meni dedi, o'sha og'ir vaqtlarda ham ibodatni tashlagan kunim bo'lmadi dedi. Farqini ko'ryapsizmi? Yana aytdiki, va shu namozlarimni ortida biror bir kun yo'qki, Allohumma g'firli va li validayya deb duo qilmagan kunim yo'q dedi. Biz bugun namozlarimizdan keyin ota-onamizni qanchalik eslayapmiz? Shariat islomiya yaxshilik dini. Yaxshilikni eng ulug'i esa ota-onalarga ehtirom ko'rsatish, ota-onalarga eng go'zal muomala qilishdan boshlanadi. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Imom Buxoriydan hadis bor. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga shunday savol bo'lgan: "Qaysi amal Alloh taologa eng mahbub amal, sevimli amal qaysi?" desa, vaqtida ado etilgan namoz va ota-onaga yaxshilik qilish deganlar.